Yotam brat yaxshimi siz yo'lga chek ketib qolaylik. Sigar cheksam bo'ladi? Bu muzikani sal ochinglik. Mandan oldin gnom o'tirganmi? Bitta tovba qildim. Ana yangi somsaxona. Bo'lmaydi proba qildim. Ey qizlar, hormanglar. Meni boshliq deb o'ylashdi. Prosta to'xtab so'rashmadim. Menimcha shunga qo'pollashdi. Nos qisi o'ziga siqilmaydi. Ehtiyot bo'lasiz, radar bor. Menga qarang, kerak bo'lsa nomer beraman qizlar bor. Bir og'iz allo deb qo'ysiz bo'ldi, tak atvichayu. Meni chi hamma taniydi, ko'chada erta kechay. Yo'lda gay bay to'xtatsa-chi, vashcha to'xtame. Telefonni shunda bering, o'sha gay ishlamaydi. Meni gapim gap, tak prosta bu gap bo'lib qolmaydi. Qancha kattalari ko'zimgacha votak qaromaydi. Siz qo'rqmang, gazni bosing, muammo bo'lsa men boru. G'alati qarasa lipoyni biz tashiyman boru.